Bu videoda biz Reykerning mana shu horror videosini kulgili videoga aylantirib chiqamiz. Dada, sizlar bilganinglardek, o'tgan safargi videoning bu ikkinchi qismi. Har doimgidek kommentariyada bu videoni montajini baholab o'tasizlar va videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xullas, videoni maza qilib ko'ringlar. Так, yo bolalar, qalaysizlar? Hello YouTube ahli, sizlar bilan birgalikda man o'sha Reyker. Вот mana bolalar, sizlarni o'zinglarni ko'z oldinglarda biza мир imizga ham kirib oldik. Mahmudjon? Mahmud! Ammo. Yo, nimaga именно salomlash? Стоп! Man ko'rishga ulgurmadim-ku, man endi bundan buyoqga faqat. Стоп! Короче, bolalar, bugun port quramiz. Portdan keyin esa port dermidi o'zi? To'g'ri tomon kommentariyada yozib yuboringlar. A few moments later. Bo'lib bolalar, portimizni qurishdan davom etamiz. To'g'ri aytyapman, man hali ham сомневаться qilyapman to'g'ri aytayotganimga. 2000 years later. Так, bo'ldi, let's go. Ket, yana daraxt olamiz, portimizni quramiz. Hali ham san g'alati bo'lyapman deb to'g'ri aytyapman. Или noto'g'ri aytib tashlayapman bu o'zimcha port. Hozir bo'ldi, так. Bo'ldi. Qilichim tayyor. Mana щит im yo'qmi? Oh my God. Yaxshi emas. A, yo'q, щит im qo'limda ekan-ku. Tavba. Hop. Bugundan boshlab sizlar er xotin sizlar. Ko'payishi. Men qaramay turaman. Романтичный. Bo'ldi, ana sigirni ham ko'paytirdi. Gap yo'q bolalar. Ну, yana ko'paytsalaring, yo, o, g'orli zo'r ekan, lekin bu уже uchtacha g'or уже plan qilib qo'ydim. Mana shu keyingi videolarda tushamiz. Albatta shu 15 ming like to'xta, тупик u. Voy! Hazillashdim, g'or kattaga. Uy, hazillashdim, urib tashlaysizlar mani. Bu creeper kalla nimaga bu yerda turibdi desanglar, bu bizning sobiq jamoamiz a'zosi Astro MC. Bu do'stimiz ham Minecraft yo'nalishi bo'yicha YouTube'dan ketgandilar, hozirda comeback qilibdilar va hozir sizlar videosiga kirib like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, motivatsiyasi yanada oshadi va sizlar uchun sifatli va qiziqarli video tayyorlashga harakat qiladi. Kanal ссылка si описание da. Agar obuna bo'lmasanglar, men shu yerdan o'zimni tashiyman. Agar yiqilib o'lishimni xohlamasanglar, obuna bo'linglar. Va, tushib ketdim. Bugun sezinglar ham что-то xrabring chiqmadingiz. Faqat ovoz orqali qo'rq. Bu yerda ham, как всегда, oddiy o'rmon. Uy! Degan. Mahmudjon? Mahmud! Voy, masha! Totib. Yo, yangi dasturlar просто плохой сон, ведь так, спать ночь кошмар в первый раз. Так, yaxshi bolalar, уже bo'ldi. Birinchi, ikkinchi kategoriya уже. Mahmudjon? Chuma, bu manga emas. Sen kimga qarab turibsan? Mahmud! Tushunmadim. Mani itimmi? Bola, sen qaranglar, montajda mana men ko'rsatishga harakat qilaman. O'zinglar videoni orqaga qilinglar. O'sha turgan bo'lsa, itimga qarab turdi, menga qaramadi. Agarda menga qarab turganda, u mani oyog'imni otib turgan bo'lsa, menga tekis qara. U botdan voy, bekor seni boqdim. Don't wake me, I'm not dreaming. Past times could never hold me down. Lost Voy! Все в порядке. Voy, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Voy, voy, kimdir nima bo'ldi?